Negayam sevmasdan oila qurdim. Ayolingiz emas, xizmatkor bo'ldim. Men otam uyida 21 yil ko'rmagan azobni bir yilda ko'rdim. Chorasizman, ko'ngil eh sovuq bo'lgan, ruhim kechgan sizdan, sizla jasadim qolgan. Javdirab qarayman eshikka kechda. Yana qanday mavzu bugun g'urbatchun? Otam, onam, bolam o'ylaymanu lek o'zimni azobga qilganman tutqun. O'ylamang, bariga ko'nikkan deya. Ruhim sizdan kechib, sizla bir tanam qolgan. Tobim qochganida darddan qo'rqmayman. Qo'rqaman, jerkishlar olar jonimni. Nega qalbingizga kira olmadim? Axir sizga berdim-ku butun borimni. Charchadim sinovlar ajrini kutib. Kun kelib meni ham sabrim tugaydi. Ketsam aslo qaytmam bu zimistonga. Shunda osmoningiz aniq qulaydi. Nega deysizmi? Siz meni mehrimga o'rganib boryapsiz. Men esa qahringizga.